Shunaqa baqirib video olmaganimga balkon tushirasizlar pastga. Mana bu sumkalarni hammasini 99 mingga chiqarib qo'ydim-u. Qaranglar, shunaqa katta partiyada olib kirib qo'yganman deb склад ni o'zidan прямой bolalarga ochtirib yuborib, mana shu yerda скидка ga tushirib qo'ydim. Hammasini ichida o'zini bolalari bor. Mana shunaqa брендовый lari kelgan bu safar. Mana bu qizili bitta ochib ko'rsatay. Mana buni qaranglar, asalligini. Ikkita sumkani, mana buni ham alohida taqib ketsanglar ham bo'ladi, buni ham alohida taqsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, buni qizinglarga beringlar, ha, xohlasanglar, buni o'zinglar taqinglar. Xullas, 99 mingga olasizlar. Kim sizlarga beradi? Albatta, New Choice, o'rtoqlar. Ikkitasi 99 mingdan bo'lgan sumkalarimizni обзор ini ko'rib yuboramiz. A bu скидка lar onlaynga ham amal qiladimi deyishinglar mumkin. Amal qiladi, albatta, o'rtoqlar. Onlaynga ham 12 ta viloyatga yetkazib beramiz, a deb yig'lab hozir обзор qilib berardim sizlarga, chunki tomog'im bo'g'ilib qoldi. Sekin gapirsam ham eshitasizlar, to'g'rimi? Mana bu sumkalarni qaranglar, buni asalligini qaranglar, tepasini qaranglar, qanaqa шикарный chiqqan. Bu yerda mana har xillari bor, mana ranglari, расцветка juda juda ko'p. Mana har bittasini ichida o'zini bolasi bor, mana o'zini bolasi bilan birga chiqadi, xavotir qilmanglar. И mana bu yerda ham, mana bu расцветка larni ham bittadan ko'rsatib yubormasam bo'lmaydi. Mana bularni qaranglar, buni ham bolasi bor. Mana buni qaranglar, buni ham bolasi bor. E, hammasi брендовый сумочка larimiz u. 99 mingga ikkita, ikkitasi bittada bo'lgan sumkani sizlarga bera olamiz. Tezda kelib olib ketsanglar bo'ladi, onlaynga ham заказ qilsanglar bo'ladi. Ha, aytgancha, Andijon filialimizga ham сразу yetkazib beramiz. Mana shuni ko'rsa olaman mashinani. Mana shu mashinada hozir tovarlarimiz ketadi. Hammasi, o'rtoqlar. Bilasizlar, Andijonga ham o'zim tanlab-tanlab tovarlarni jo'nataman. Shoshilinglar.